assalomu alaykum honima mijozlari bugun biz oltiariq tumanidamiz sababi sunatillo ismli mijozimiz xolima mahsulotini olib farzandsizlik bo'yicha ichgan ekanlar bugun xush xabar bilan telefon qilganlari sababli mahsulotni o'zimiz shaxsan o'zimiz olib kelib qo'llariga berib mahsulot haqida fikrlarini bilib ketamiz assalomu alaykum usuad aka yaxshimisalom alaykum ihlarz yaxshimi charchamayapsizmi a mahsulotingizni olib kelganedik kattakon rahmat o'sha telefonlashganimizda xabar bor deganigiz aga shu bo'yicha bir kelib o'zigizni mahsulot haqida fikrlaringizni bilib ozgina syomka qilmoqchi edik assalomu alaykum hurmatli xunaymon muxlislari bizni kuzatib turgan barcha barchalarga assalomu alaykum eym biz mana hunaymon o'sha asalli mahsulotlaridan bo'lmaganligi sababli mana uch yil davomida davolandik boshqa qildik hamma dorilarni ko'llarni qildik foydasi bo'lmadi hammasidan voz kechib hunay monga ishondik ishonchni oqladi mana hunay imon kompaniyasidan kattakon minnatdorchilik bildiramiz va sizlarga ham tavsiya qilaman haqiqatdan foydasi bo'ldi ayolim bilan bir oy mobaynida birgalikda o'sha ikkita komplektda buyurtma berdik faqat o'sha asosiy shu nomerlar yoki mana shu umonning original o'sha dorixonalaridan so'rab o'zlaridan olsalaring haqiqatdan foydasi bo'lar bo'larekan buni mana hayot davomida ko'rdik uch yil davomida qiynaldik bia qilishlar bo'ldi boshqa bo'ldi lekin mana xudoga shukur yangilik bo'ldi hamma xursand ulardan ham xursandmiz mana kattakon rahmat aytamiz barchalaringga tavsiya qilaman